bo'lamiz. Davom etamiz hurmatli teletomoshabinlar. Finlandiyaning Milliy ta'lim agentligi, oliy ta'lim muassasalari va qator nufuzli kompaniyalar rahbarlaridan iborat delegatsiya yurtimizga tashrif buyurdi. Maqsad ta'lim sohasidagi ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish. Mazkur tashrif doirasida ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasida delegatsiya a'zolari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Finlandiyada shunday gap bor, eng yaxshi maktab bu uyingizga eng yaqini. Bundan anglash mumkinki, ta'lim sifati barcha maktabda bir xil. Uning isboti xalqaro ta'lim tadqiqotlari bo'yicha Finlandiya dunyo davlatlari orasida yetakchi o'rinlarda. Xabaringiz bor, 2020 yil oktyabrda prezidentimiz maktab ta'limi bo'yicha ilg'or davlatlar tajribasini o'rganish, xususan Finlandiya ta'lim tizimining o'ziga xos xususiyatlari hamda muvaffaqiyatlarini o'rganish bo'yicha mutasaddi tashkilotlari oldiga aniq vazifalar belgilab bergan edi. Oradan qariyb 2 yillik fursat o'tdi. Yil sayin ikki davlatning ta'lim sohasidagi hamkorligi mustahkamlanib, yangi tashabbuslar o'rtaga chiqmoqda. Finlandiyaning ta'lim sohasi vakillaridan iborat delegatsiyasi yana O'zbekistonda muhokamalar markazida aloqalar rivoji, o'zaro tajriba almashish, yangi loyiha va startaplarni amalga oshirish masalasi. Muhimi, mehmonlar O'zbekistonda ta'limga bo'lgan e'tibor, islohotlar jarayonidan yaxshigina xabardor. Your president has set as a priority education. Hurmatli prezidentingiz doim dediki, ta'lim, ta'lim va yana ta'lim. Bu oldinga yetilishda juda muhim. O'tgan yilning noyabrida O'zbekiston ta'lim delegatsiyasining Finlandiyaga tashrif chog'ida ta'lim inspeksiyasi va Finlandiya Milliy ta'lim agentligi o'rtasida anglashuv memorandumi imzolangan edi. Memorandum doirasida fin hukumat tomonidan 1 million yevro ajratiladi. Xo'sh, ushbu mablag' nimalarga sarflanadi? Bir qancha pilot loyihalar, bir qancha o'sha tadqiqotlar amalga oshiriladi va bu inglizcha aytganda seed money, ya'ni o'sha bir kattaroq ishlarni amalga oshirish uchun urug'lik grant puli hisoblanadi va buni o'sha ishlayotgan holda yanada ko'proq kattaroq loyihalarga o'sha hujjatlar topshiriladi. Delegatsiya a'zolari 9 sentyabrga qadar yurtimizda bo'lib, umumta'lim maktablari va qator oliy ta'lim muassasalariga ham tashrif buyuradilar. Turli seminarlar o'tkaziladi, shuningdek mehmonlar Finlandiyaning xalqaro Nordik universitetining ochilish marosimida ham ishtirok etadilar.